yana bitta savolim bor edida hop bu iltimosona savol hozir ustoz mana ko'chaga yani bir mahram bilan yurib bo'lmaydigan ahvol bo'lib qoldida ya'ni qaysi ma'noda shu bolalar bor yoki katta erkaklar o'sha soqol qo'yib olgan so'kinib gapiradi har ikki gapimida o'sha hamma manimcha bilib turibdi qanaqadir so'zni ishlatadida oldida ayol kishi bilan misol yurib bo'lmaydigan ahvolga kelib qoldida to'g'risi ko'chalarga shularni hukmi qanaqa ularni qanaqa gunohkor bo'lyapti va shularga ham bir ikki og'iz nasihat ma'nosida gapirib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi ho'p payg'ambar alayhissalotu vassalom shunga o'xshagan hodisani insonni og'zidan chiqadigan johil jaholat so'zlarini yoki jaholatga oid bo'lgan eski ya'ni eski hayotidan qolib ketgan gaplarni gapirib yuradigan odamlar haqida innaka rajulun fika jahiliyatun deganlar ya'ni sen qalbingda jaholating bor odam ekansan ichingda hali jaholating qop ketibdi seni deb e, biroz tanbeh berganlar bir bu abu Zar zardek sahobaga abu zar al g'iforiy radhiyallohu anhu e, Bilal radhiyallohu anhu bilan gap talashib qolishganda Bilalga qarab voy qora xotinning o'g'li deganlar yani, kamsitish ya'ni qalbida kibri bor odam aden, boshqa odamni kamsitib gapiradi u jaholat eski johilligidan qolgan odat bo'ladi u islom bu odatlarni yo'qotgani kelgan ba'zilar o'sha şey, haqorat tili bilan gapiradi ba'zilar kamsitish tili bilan gapiradi ana shuni ko'rganda bilol roziyallohu anhu kelib shikoyat qilganlar ya rasululloh meni abu zar ey qora xotinni o'g'li deyapti deganlar shunda abu abuzari chaqirib çak, shunaqa dedingmi deganlar ha shunaqa dedim ha unaqa bo'lsa san ichingda haliy ham jaholating qolib ketgan odam ekansanku deganlar meni lichkamga yozmanglar bloklayman lichkamga yozmanglar yangi telegram ochdim lichkamga yozmanglar kim yozsa bloklayman ho'p shunda aytganlarki innaka rojlun fika jahiliyatun seni ichingda jaholating qolib ketgan odam ekansan deganlar man olib kelgan islomda arab bilan ajamni farqi yo'q qora tanli bilan oq tanlini farqi yo'q bularni o'rtasidagi farq bo'lsa bo'lsa taqvoda bo'ladi deganlar hammang odamni bolasisan odam tuproqdan deganlar shuning uchun o'sha haqorat tili boshqa odamga kamsitish tili o'ziniustun ustun ustun olib boshqani oyoq ostida ko'rish e, tillari hammasi johiliyat e, amali hisoblanadi bu bir kunda yo'qolishmaydida qiyin masala alloh insof bersin e, ayniqsa ibodatda bo'lib bu, turib bunaqangi johiliyat e, formalarini johiliyat mezonlarini ko'tarib yurish yaxshi emas asta asta tarbiya qilish kerak shuning uchun aytadi islom avvalo o'zini malomat qiluvchi nafsni maqtaydi qiyomat kuniga qasam katta ulug' kun va o'zini malomat qiluvchi nafsga qasam insonning vazifalari ichida eng dolzarbi o'zini tarbiya qilish birinchi odamlar qachon qachon chalkkashlikka tushadi odamlar boshqalarni boshqalarni taftish qilishni boshlaganda boshqalarga o'zi qolib ketib o'zi ya'ni o'zini tarbiya qilish chekkada qolib ketib boshqalarga tana malomatni qilishni boshlasa chalkashadi oyog'i chalkashadi ilm qachon inson qachon olim bo'ladi desa o'zining ibodatlarini isloh qilish uchun ilm o'qiganda inson olim bo'ladi birovga o'rgataman desa riyo bo'ladi ya'ni birovni mot qilib qo'yaman birovlarga olim ko'rinaman deb o'qisa u riyo bo'ladi uni ilmiga baraka bermaydi alloh taolo nimadan boshlash kerak o'zingizdan tahoratim to'rtta farz bor sunnatlari qaysi vojiblari qaysi ro'zadan qanaqa farzlar bor pul topdim zakotimni qanaqa farzlari bor mana shunaqa sekin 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 tamomiyla o'zingiz hayotingizga kerak bo'lgan ilmlarni o'rniga keltirganingizda shu hayotingizga tegishli ilmlar boshqa odamga ham kerak bo'ladi ana unda so'rasa keyin aytib berasiz ham o'qigansiz ham tajribangizdan kelib chiqqan yashagansiz chunki o'shan uchun inson e, tili bilan oddiy sanagan oddiy masalan bir odamga nisbatan kamsitib gapirasiz san deb gapirasizu oddiy sanaysiz payg'ambar alayhissalom ana shu oddiy narsa ollohni nazdida juda yam buyuk u deydilar muozibi jabalga tillarini ko'rsatib mana shuni ehtiyot qil deganlar ya rasululloh tilimiz bilan gapirgan gapga ham ketib qolamizmi deganda hey san nima deyapsan odamlar jahannamga yuzi bilan tashlanadiyu ha o'sha şey, yuzi bilan tashlanishining asosiy sababi de til deganlar til oddiy sanab turib haqorat qiliboradi oddiy sanab turib ey qora xotinni o'g'li deb deboadi misol uchun qattiq tekkanlar kibr alomati bu kibr man kattaman san kimsan san oyoq ostisan degan muomala bu judayam yomon narsa payg'ambar alayhissalom qalbida zarra qadar kibri bor odam jannatga kirmaydi deganlar zarra ya'ni hordal miqdorida hardal deb hardalni urug'i hardal bor ko'z bilan ko'rish qiyin mana shu ma'noda alloh va taolo al kibriyo kibryoi degan kibr meni kiyimim degan kim talashsa mazasini qochiraman degan jahannamga solaman degan kibrga ollohdan boshqasi loyiq emas layoqatli olloh kibr qilishlikka olloh haqli haqiqatda haqlida haqiqat kibriyo sifatiga ega zot mana shu sababdan do'stlar hop Xo... o'sha haqorat tilini ehtiyot qilish kerak keyin ozgina gaplashsangiz ozgina muomala qilsangiz darrov haligi man filologik tilda aytamanu eh, ahli bidatlarni boshqalarni e'tibor bersangiz eh, avratni og'zi bilan gapiraveradi e, og'ziga olib gapiraveradi nimaga johil ya'ni shariat ularni tarbiyalash ya'ni tarbiyalamagan shariatning tarbiyasini olmagan masalan mana shu sunnat inkorchilari bemalol e, onasini avratini yozaveradi bemalol yoz kamol yo'ldosh dadasini avratini ham og'ziga olib gapiraveradi islom tarbiyasini ko'rmagan to'g'ri ilmiy masalan turli qarash bo'lishi mumkin masalan mazhablar o'rtasidagi qarashlar aqidalar o'rtasidagi qarashlar bir qancha yillardan beri bahslar munozaralar bo'lib kelyapti lekin munozarada yengilib qolsa shu munozarada e, mavzusi o'xshamay qolsa topolmay qolsa e, bahsga javob haqoratga o'tadi bu johillik bu ko'cha ko'yda shunaqa og'zidan e, adi kirib badi chiqib yurgan odamlar e, hali komil musulmon bo'lmagan ular komil musulmon odamni bunaqangi og'ir e, ishlardan tillari e, ozoda bo'ladi chunki ozoda til nima uchun ishlatiladi shahodat kalimasi uchun ishlatiladi la ilaha illalloh muhammad rasululloh bilan ishlatiladi mana shu şü uchun shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak tushunarlimi rahmat ustoz alloh rozi bo'lsin salomat bo'ling